Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun Shahriston mahiyasida kurs bank iskatada 58 dan kartaga kelib chiqyapti. Nalichka almashtirish 144 tomondan chiqyapti. Bu tomonimizda Amonat bank esa Amonat bankda 156 139 tomon nalichkadan almashtiryapti. O'shaning uchun banklar hammasi razi saqlayapti. Odam gavjum, kartoshkalar tushib ketgan. Kartoshkalarning narxi hozir urug'lik 60 dirham, 70 dirham. O'shanday sotilyapti. Narxi tushib ketgan. Katta kartoshkalar bir somon. Bir somoni 10 dirham har xil. Kartoshkalarga hech kim qaramayapti. Piyozlar bir somonga tushgan. Narxnoma hozir hamma narsa qimmat. Kromi kartoshka dehqonbob ishlaridan boshqa hammasi qimmat. Mana Shahriston farhangidamiz. Shahriston deb yozilgan joyi mana. Shahriston go'zal tabiatni o'tib hozir.